Assalamu alaykum, hörmətli televizor körgüçiler. Yaxşımsızlar? Dünya Uyg'ur Qurultayı Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurashid. Bugun çarşamba. Hörmətli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinglar kunlik xabarlar programmamızning təfsilatida bo'lsin. Qisqartılğan nomi UNPO deb atalgan Vakaletsiz Milletler Teşkilatı İcraiya Komitetining 13 yanvardan 14 yanvargacha Angliyaning Oxford Universitetida chaqirilgan yillik yig'inida UNPO'ning kelar qitimliq 18 navbatlik umum vekillar qurultayini Dünya Uyg'ur Qurultayining sahibxonligida bu yil 5 oyning 10 kunidan 12 kungacha Germaniyaning München shahrida ichish qaror qilindi. Mazkur yig'inga bevosita kelib qatnashgan Dünya Uyg'ur Qurultayining raisi va UNPO ijroiya komitetining a'zosi Dolqin Iso apandim yig'inda qilgan so'zida UNPO'ning yuqorgi qaroridan mamnunlik tuyganligini, Münchendagi Uyg'ur jamoatining dunyoning har qaysi ellaridan keladigan 44 millatning vakillarini kutib olishga tayyor ekanligini, UNPO'ning umum vakillar qurultayining muvaffaqiyatli o'tkazilishi uchun Dünya Uyg'ur Qurultayining butun kuchi bilan tirishchilik ko'rsatadiganligini ifoda qildi. UNPO'ning Oxford Universitetida chaqirilgan mazkur yig'in jarayonida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoy qartilgan xalqaroliq besimni yanama oshirish masalasi nuqtaliq muzokara temalarining biri bo'ldi. UNPO bo'lsa o'zlarining erkinligi, hurligi va mustaqillik uchun kurash qilayotgan, ammo BDTda vakili bo'lmagan dunyodagi bir qancha 100 million xalqqa vakillik qilayotgan 44 millatning qo'shilishidan tarkib topgan xalqaroliq bir organ bo'lib, mazkur tashkilot 1991 yili 2 oyning 11 kuni milliy rahbarimiz Erkin Alptekin, Dalai Lama'ning alayda vakili Lodi Gyari Rinpoche va Dalai Lama'ning advokati, xalqaro tanilgan qonunshunos Michael van Walt van Praag apandilarning tashabbusi va boshlamchiligida Xalqaro adolat divoni va Xalqaro jazo mahkamasi joylashgan Gollandiyaning Lehi shahrida qurib chiqildi. Mahiyatda bu, soğuq munosabatlar urushidan keyin Uyg'ur davosining xalqaro sahnalarga yuzlanishining eng dastlabki tarixiy qadami edi. Chunki UNPO'ning eng asosli qurg'uvchisi Erkin Alptekin apandimning turkisi bilan Uyg'ur masalasi boshdan oxiri UNPO'ning eng asosli kun tartiblarining biri bo'lib keldi va Uyg'urlar uchun xalqaro organlarning eshiklarini echishdagi eng asosli vositalik organlarning biri bo'lib keldi. Xuddi Dolqin Iso apandimning ilgari bayon qilib o'tganidek, Uyg'ur masalasining bugungi kunda xalqaro bir masalaga aylanishini UNPO'ning hozir qadar izchil holda ko'rsatib kelgan tirishchiligidan aslo ayirib qarashga bo'lmaydi. UNPO tarafidan Jenva ham bir yo'silda maxsus vakolatchilik ishxonalari ta'sis qilingan bo'lib, bu ishxonalar mayli BDTda bo'lsin yoki Yevropa Ittifoqi va Yevropa parlamentida bo'lsin, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasini o'tirib qo'yishni asosli xizmat programmalarining biri qilib kelmoqda. UNPO qurilgandan buyon Erkin Alptekin apandim ilgari keyin bo'lib, mazkur tashkilotning bosh kotibi, muavin raisi va raisi, Dolqin Iso apandim bo'lsa muavin rais bo'lib vazifa o'tadi. Navbatda Dolqin Iso apandim UNPO ijroiya komitetining 8 kishidan tarkib topgan ijroiya komitetining a'zosi bo'lib vazifa o'tamoqda. Dolqin Iso apandimning stansimizga bildirishicha, u Oxford Universitetida chaqirilgan UNPO ijroiya komiteti yig'inini oxirlashtirgandan keyin 15 va 16 yanvar kunlari Londonda bir qator muhim uchrashuvlarda bo'lgan. Oldi bilan Uyg'ur sud kollegiyasining asosli mas'ullari bilan ko'rish elib borgan Dolqin Iso apandim, ular bilan Uyg'ur sud kollegiyasining hukmnomasini xalqaro organlarga, hukumat va parlamentlarga texmi keng doirada e'tirof qildirish, Uyg'ur sud kollegiyasining 2021 yili 12 oyning 9 kuni chiqargan 63 betlik dastlabki hukmnomasining bir qancha 100 betlik to'liqlangan nusxasini yana mukammal holda ratlab chiqib, turli tillarda keng doirada tarqitish, bu orqali Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qabul qiladigan hukumat va parlamentlarning navbatdagi sonini yanada ko'paytirishni qo'lga keltirish qatorliq masalalar ustida konkret muzokara olib bordi. Dolqin Iso apandim bu qatim Angliya ziyorati jarayonida yana Londonda Xitoy hukumati tarafidan 1 million Hong Kong dollarlik mukofotli tutish buyrug'i tushirilgan Hong Kong demokratik harakatining eng asosli liderlarining biri bo'lgan Fan Lau apandim bilan ayrim ko'rishib, Uyg'ur milliy harakati bilan Hong Kong demokratik harakati o'rtasidagi xalqaro hamkorlikni yanada kuchaytirish masalasi haqida muzokara olib bordi. Dolqin Iso apandim ko'rishdi qilgan so'zida Hong Kongda ilib berilgan zo'r ko'lamlik demokratik harakat jarayonida kommunist Xitoy hokimiyatining Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligining, bo'libmi Xitoyning jazo lagerlari tuzumining Fan Lau apandim boshchiligidagi Hong Konglik kurashchilar tarafidan ko'p qatim kun tartibga ilib kelinganligidan muhojiratga Uyg'urlarning cheksiz mamnunlik tuyganligini, Hong Kongdagi demokratik harakatdan keyin chet ellarda Uyg'ur tashkilotlari bilan Hong Kong tashkilotlari o'rtasida yaqin dialog va hamkorlik munosabatining o'rnatilganligini, bu xil hamkorlikning izchil davomlashishini orzu qilganligini ifoda qildi.
Fenlov әпәндіммі көрішті қылған сөзіде, өзінің Долқын Айса әпәндімнің yuqarı қарашлары білән ортақ қараш тікенлікіні, Müstəbid Xitay hakimiyyətinin zulm və təhdidəyə uçrayotgan Uyğur və Hong Kong xalqları o'rtasidagi hamkorlik munosabatlarini yanada kuchaytirishning bo'lsa, Hong Kong demokratik harakatining asosli orzu va nishonlarining biri ekanligini ta'kidlab o'tdi. Ko'rish jarayonida Dolqin Aysa apandim Fellov apandimga o'zining Xitoyning erkinlik to'ziqi nomli asarining inglizcha nusxasini sovg'a qildi. Dünya Uyghur Qurultayı, Shvetsariya Uyghur Cemiyeti ve Shvetsariyadagi Tibet tashkilotlari tarafidan 23 yanvar kuni Janvadagi BDT binosining oldidagi maydonda o'tkaziladigan birlashma namoyishning tayyorlik xizmatlari oxirgi bosqichga kirdi. Qurultay markaziy ishxonasining stansimizga bildirishicha, 23 yanvar kuni Janva vaqti tushdan burun soat 9 dan 12 gacha o'tkaziladigan mazkur namoyishga Shvetsariyadagi Uyg'urlar, Tibetliklar, Hong Kongliklar va boshqa kishilik huquq tashkilotlarining a'zolaridan boshqa yana Yevropaning har qaysi ellardagi, bo'libmi Shvetsariya qo'shni bo'lgan ellardagi bir qism Uyg'ur qarindoshlarimizmi kelib qatnashishga tayyorlanmoqda. Uningdan boshqa yana 22 va 23 yanvar kunlari BDTning oldidagi maydonda Dünya Uyghur Qurultayı tarafidan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi gavdalantirilgan butun kunlik rasm ko'rgazmasi o'tkaziladi. Dünya Uyghur Qurultayıning raisi Dolqin Aysa apandim stansimiz qilgan so'zida Yevropadagi Uyg'ur qarindoshlarimizning qish va sovuq demay bir kunlik qimmatlik vaqtini sarf qilib, 23 yanvardagi Janva namoyishiga aktivlik bilan ovoz qo'shishini umid qilganligini, 1997 yili 5 fevral kuni qahramon Uyg'urlarimiz 0 dan tövan 30 graduslik qahrton sovuqqa Xitoy askarlari va soqchilarining miltiq zambaraklarga pisand qilmay, mardonlarcha ko'kirkini kerib maydonlarga to'kilib, o'zlarining erkinlik va hurlik bo'lgan noroziliklarni namoyon qilishganligini, shunga biz muhojirat yashayotgan Sharq Turkistonliklarning vatan ichidagi botir azmatlarimizning qahramonlik jasoratidan o'rnak olib, ezilayotgan va qirilayotgan xalqimizning dod-faryodlarini dunyo jamoatchiligiga anglatish uchun fidokorlik ko'rsatishimiz lozimligini ta'kidlab o'tdi. Dünya Uyghur Qurultayı 12 yanvar kuni maxsus chaqiriqnoma e'lon qilib, Yevropaning har qaysi ellarida yashayotgan Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizdan BDTda Xitoydan hisob so'raladigan 23 yanvar kuni Janvadagi BDT binosining oldidagi maydonda o'tkaziladigan birlashma namoyishga aktivlik bilan qatnashib berishni talab qilgan. Arqadalla Qurultay raisi Dolqin Aysa apandim 13 yanvar kuni yana stansimiz orqali videolik chaqiriqnoma e'lon qilib, chet ellik kuzatuvchilar tarafidan Uyg'ur masalasi uchun intayin halqiliq deb qaralgan va Xitoyning o'tgan 5 yillik kishilik huquq xotirasi umumyuzlik ko'zdan kechirilgan BDT kishilik huquq kengashi yer shari va xarakterlik qarorlik tekshirish xizmat gruppasining 45 navbatlik yig'inining muhimligini ta'kidlash bilan birga Yevropaning har qaysi ellardagi bo'libmi Shvetsariyaga qo'shni ellardagi Uyg'ur qarindoshlarimizni Xitoydan hisob so'raladigan 23 yanvar kuni atdigan Janva vaqti soat 9 dan 12 gacha Janvadagi BDT binosining oldidagi maydonda o'tkaziladigan birlashma namoyishga qizg'inlik bilan ovoz qo'shishga chaqirgan edi. Cesur Uyghur ziyolisi İlham To'xtining Amerikadagi qizi Javhar İlham dadisining Xitoy mustabid hokimiyati tarafidan nohaq qo'lga ilinganligining 10 yillik munosabati bilan Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limiga qilgan so'zida Xitoy hukumatidan dadisi İlham To'xti haqidagi uchurlarni dunyoga oshkorlashni talab qildi. 15 yanvar İlham To'xti apandi tutqun qilinganligining 10 yillik munosabati bilan xalqarodagi nurg'ulg'an kishilik huquq tashkilotlari va Dünya Uyghur Qurultayı boshchiligidagi Uyg'ur tashkilotlari bayonot e'lon qilib, Xitoy hukumatidan İlham To'xtini shartsiz qo'yib berishni jiddiy talab qilgan edi. Javhar İlham so'zida Xitoy hukumatining bu 10 yildan buyon dadisi İlham To'xti haqidagi uchurlarni uzluksiz qamal qilib kelayotganligini bildirib, Xitoy hukumatidan dadisi haqidagi uchurlarni dunyoga oshkorlashni va dadisiga erkinlik berishni talab qildi. Javhar İlham so'zida yana Xitoy hukumatining Uyg'urlarning qonun haqlarini tinchlik bilan talab qilgan dadisi İlham To'xtini adolatsizlarcha muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilib, uni erkinlikdan mahrum qilganligini aybladi. Onun bildirishicha, dadisining Xitoy hukumatidan o'z millati bo'lgan Uyg'urlar uchun haqqoniyatni talab qilgan jasorat uchun Sakharov erkinlik mukofotiga o'xshash xalqaro kishilik huquq sohasidagi nopozlik mukofotlar bilan 12 qatim taqdirlanishi dadisining haqqoniyat uchun kurash qilgan erkinlik jangchisi ekanligini ko'rsatdi ekan. Javhar İlham yana o'z orzusini ifodalab, İlham To'xtiga xalqarodagi nopozlik mukofot bo'lgan Nobel tinchlik mukofotining berilish umidini bildirdi. Javharning qarashicha, o'zi va oilasi uchun aytganda ularning eng orzu qildigani dadisining erkinlik chiqishi ekan. Uning bildirishicha, İlham To'xtining xalqarodagi nopozlik mukofotlari bilan mukofotlanishi Xitoy hukumatiga bo'lgan xalqaro besimlarni kuchaytirib, uning erkinlikka erishish uchun fursat yaratishi mumkin ekan.
Türkiyədəki asaslı öktücü partiyalardan biri bolğan Keləcək Partiyasının qurultayında Uyğurlar мәсьәлесе alayda tilgə ilindi. Keləcək Partiyasının rəisi, sabiq baş minister Ahmet Davutoğlu 14 yanvar günü Ankara'da Atatürk tantərbiyə zalında ötküzülgən 2-ci növbətlik vəkillər qurultayında qılğan sözüdə mundaq dep görsətdi. Biz Şərq Türkistanның kişilik hüquq dəpsənçilikini qattiq ayıpladık. Şərq Türkistan мәсьәлесе insonlik мәсьәлесе. Şoň hazır dünyanın gün tərtibində turmaqda. Bulardan sırt Şərq Türkistan bizning ana yurtimiz. Uyg'urlar bizning jon qarindoshlarımızdır. Uyg'urlar ağır irqiy qirg'inchilik va assimilyatsiyaga uchirmoqda. Biz Keləcək Partiyası bo'lish sifatimiz bilan Uyg'ur türklarining kurishini qo'llab-quvvatlaydiganligimizni, har doim ularning yenda bo'ldiganligimizni yana bir qatim ta'kidlamoqchiman. Keləcək Partiyasının 4 yılda bir qatım çağırıldığan vekiller qurultayının 2-ci növbətli qurultayıga Türkiye'nin 81 vilayetidən minglığan vekil qatnaşdı. Yığınğa Uyg'urlarga vakalatan Dünya Uyg'ur Qurultayı vaqfisining raisi Abdurshid Abdulhamid apandi alayda teklif bilan ishtirok qildi. Keləcək Partiyası 2019 yılı qurulğan gündən başlap Uyg'urlar мәсьәлесегә alayda көңіл bölüp kelməkdə. Jaza lagerlari мәсьәлесе chiqqandan keyinmi Türkiye parlamentida va o'z partiyasida ko'p qatim muxbirlarni kutib olish yig'ini, doklad berish yig'inlari chaqirib, Uyg'urlarning hozirgi ig'ir vaziyatini o'ttirib qo'yish bilan birlikda Uyg'ur ommaviy tashkilotlarining faoliyatlariga izchil holda qatnashib kelmoqda. Mazkur partiya o'tgan yili 29 oktyabr Tokiodagi Yaponiya parlamentida chaqirilgan Xalqaro Uyg'ur munbiri parlament a'zolari uchrashishi seminariyasiga o'zining bir nafar parlament a'zosini maxsus avatgan edi. Hörmətli görürmənlər, yuqorida diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qitimliq sanımızgacha görüşkiç aman bolğaysızlar. Stansiyamızın YouTube kanalına əza oluşunu unutmang. Xeyir xoş.